Bu endi kim bo'ldi ekan? Shu qishlog'imiz karvonsaroy bo'lib qoldi. Hammasi kelyapti hozir. Ya, Neymar, брат. Jo'xa, jigar, qalaysan, tinchmisan? Assalomu alaykum. Bizni qishlog'imizga qanaqa shamollar uchirdi sizni? Shu 98 qishloqda yomon qattiq shamol bo'ldi, o'shanga uchib ketdim. Ha, yaxshi, yashamoqchimiz bizni qishloqqa. Ha, Messi kelgan ekan, shunga ko'chib keldim men ham shu qishloqqa. Yurchi, ko'raylikchi Messini. Ha, mashinangizni nima qilamiz? Ha, hali uy qursang kerak adashmasam, o'shanda olib borib qo'yasan o'sha yoqqa. Ha, mayli, Messini ham mashinasi shu yerda turgandi. Bu yerga qanaqadir подвал qilishgan. To'xtang, братан, to'xtang. Ha, yetib ket tez tez. Qani Messini mashinasi? Ha, o'zi uyini oldiga yetgan shekilli. Ha, yaxshi. Zo'r ekan bu qishloq. 97 midi? O, mana bu kimniki? Dahshat u. Ha, bu Zayniddin uyi. Zaynabni? Ha, Zaynab desak ham bo'ladi, o'zi hamma Zaynabligini bilib qo'ygan. Ha, bu adashmasam janob men uyi. Kiramizmi? Ha, kela qolchi. Assalomu alaykum. Yix, janob mer, siz boysiz-ku, muncha oltinlar. Ya, bu kim bo'ldi endi, Jo'xa? Ha, bu Neymar. Ha, bu tennischimi? Ha, yo'q, futbolist-ku. Ha, futbolistmi? Ha, bu ham Messini yonida yashaydigan shekilli. Ha, shunaqa bo'lsa kerak. Ha, menga jo'xa uy qurib beradi, ruxsat berasizmi? Ha, bemalol, bizni qishloq karvonsaroyga tezroq bor, Jo'xa. Ha, to'xtang, Yamal, брат, to'xtang. Yamal deb qani. Kim edi, Neymar? Ha, mana bumi Messini uyi? Yo'q, mana orqangizdagi. Oho, nima bu? Kalta kata Katalakda uy. Ha, shunaqami? Nima bu? Dabdala-ku bu. Yo'q, unchalik emas. Kiringchi, gaplashamiz Messi bilan. Ya, assalomu alaykum Messi tog'a, qandaysiz, tinchmisiz? Sen kimsan? Tanimadingizmi? Neymar, mana birga o'ynaganmiz. Ha, tanidim, tanidim. Nima gap? Nima qilib yuribsan bizni qishloqda? Uyingiz dahshat. Men ham shu yerga ko'chib keldim. Ha, yaxshi. Qolganlar qani? Qani qolganlar? Qolgan futbolistlar? Ay, bilmadim. To'xtang. Bizni qishlog'imizga Ronaldo kelmasmikan? Men obunachilarim ko'p Ronaldoni muxlisida. Ha, u ham keladi, aytgandim. Bir ikki kundan keyin boraman dedi. Ha, yaxshi. Unda sizga mana shu yerda uy quraman, bo'ladimi? Ha, o'zi keng joy ekan, Ronaldoga ham uy sig'adi shekilli. Ha. Ha, Yamalga ham sig'diramiz. Ha, bo'pti, unda men ketdim. Janob meni yonida bo'laman. Keyin mashinamni ham olib kelib qo'y. Ha, mayli. Aytgancha, janob Messi mashinasi. Janob Messi, siz mashinangizni olib keldingizmi? Ha, qanaqasiga olib kelaman? Tentak, uyimni atrofida yo'q-ku. Ha, unda qayerga ketdi mashinangiz? Ha, joyida yo'qmi mashinam? Ha, yo'q, ko'rmadim. Men senga necha kun avval aytgandim olib kel deb mashinamni. Ha, lekin yo'q ekanda. Ah, yaramas. Topasan, sen aybdorsan. Men senga 3 kun avval aytgandim. Bo'ldi, janob, o'zim topib hal qilaman. Siz xavotirlik qilmay turing, tamom. Ha, qayoqqa ketdi ekan, endi qayerdan topaman? Mayli, oho, inventarim o'zim to'lib ketdi. Uyimga borib bir bo'shatib kelay. Ha, lekin janob Messini mashinasi qayerga ketdi ekan? Hozir Neymarni mashinasi mana bu yoqqa haydab o'taman, o'shanda ko'raman Messini mashinasi qayerga ketganini. Lekin rostdan qayoqqadir yo'qolib qolgan Messini mashinasi, lekin qayerga ketgani noma'lum. Ha, mayli, topamiz, topamiz, vahima qilmaslik kerak muhimi. Tamam, kerak bo'lmagan narsalarni tamam buni ustiga solib qo'yaman, bu kerak emas. O, mani video nima edi, apparatim bor edi o'sha, nima kerak? Ha, верстак kerak bo'lib qoladi narsa yasashga. Так, bu yerda nima kerak emas yana? Ha, qolgan narsalar qurilish uchun kerak. Mana narvon kerak emas manga, nima kerak narvon? Ha, bo'ldi, короче, qolgani kerak. Bir ikkita asbob uskuna olib ketsam, aytgancha, nahotki mani кирка bilan топор larim o'zi sinaman deb qolgan, qayerdan olaman endi, bilmadim. Janob yerga aytsam bersa kerak. Ho'p, birinchi Neymar tog'ani mashinasini olib o'tishim kerak. Ho'p, mana bu yerda qanaqadir g'aroyib eshik paydo bo'lib qolgan, bilmayman, balki mana bu братан lar nimadir qilgandir. Hozir borib janob yerdan so'rayman. Qani, yo'q, bismillah. Endi man buni hayday olamanmi, yo'qmi, bilmadim, chunki mashina, bunaqa mashinalar o'rnida haydab ko'rmaganman. Balki keyinchalik haydab ko'rishimga mana shunaqangi sabab Neymar kelishib qo'ygandir. Hali ko'plab futbolchilar keladi deyapti. Messi, Ronaldo kelsa juda ham zo'r bo'ladi, chunki bilaman, sizlarni ko'pchiliginglar Ronaldoni muxlisisizlar. Man esa bilmayman qanaqa futbolchiga болельщик lik qilishim, hali o'zim ham o'ylab ko'rmaganman, chunki futbol menga juda ham yoqadi, o'zimga muxlisman, tamom. Chunki man вратарь man, menga Joan Garsia yoqadi, Ter Stegen yoqadi, Kurtva yoqmaydi, chunki u Kurtva Real Madriddada, menga Real Madrid futbol komandasi unchalik ham yoqmaydi. Так, bu juda ham chiroyli bo'ldi. Ana endi janob Messini mashinasini topish kerak. Aytgancha, anavi eshik qanaqa eshikligini janob merdan so'rayinchi, ana shu janob mer biladida qanaqa eshikligini. Janob mer, qarang, anavi katta башня bor, o'shani tagida qanaqadir eshik paydo bo'lib qolibdi, qanaqadir joy qurilganmi? Ha, uni borib, короче, o'sha yoqda yashaydiganlardan so'rang. Menimcha, ular qanaqadir подвал qurgan shekilli. Ha, bo'pti, hozir so'rayman unda. Ha, bo'pti, bor, bor. Yana qanaqa futbolistmi, nima, basketbolchimi, qanaqadir sportsmenlar kelar ekan. Ha, Ronaldo keladi deyapti. Ha, Ronaldo menga yoqadi. Ha, yaxshi, unda siz o'zingiz biror nima qilib berasizda unga. Ha, kelsa oyog'ini tagiga qo'y so'yamiz. Bo'pti, gap yo'q, o'zim so'yaman. Yo'q, men so'yolmayman, aytgancha qassob chaqiramiz. Hozir borib so'rang qanaqa eshik ekan, chunki juda ham qiziqib ketyapman. Bu yerda shuncha yildan beri mana shu башня qurilgan bo'lsa, biror marta unaqa eshik teshiklar yo'q edi. Qani, bu yerda hech kim yo'q. Ha, mayli, o'zim shunchaki kirib tekshirib chiqsam ham bo'ladi. Manimcha, ular balki majlisni yerda o'tkazayotgandir, a? Ular majlis o'tkazadi-yu har doim. Buni qanday ochiladi? Ochilmayapti. Tuh. Va uzoqdan kelib turib, tuh, ochildi mana. Iye? Messini mashinasimi? Tushunmadim, bu qanaqasiga bu yerga kelib qoldi? Adashmasam, demak, kimdir buni yashirib qo'ygan. Balki житель lar, mana bu житель lar bu mashinani hech kim o'g'irlab ketmasin deb yashirib qo'ygandir yoki janob Messini yo o'zi bo'lsa, nimaga menga top deydi? Ha, o'zi qilmagan aniq. Bu qayerdandir sherik kelib qolgan, lekin qayerdan kelib qolgan, bilmadim. Hozir kirib topib ko'raman nimaga bunaqa bo'lgan. Voy yaramas, senmisan yana? Ha? Buncha topib olaverasan, men bir umuman bir normal yashira olmayapman. O tentak, man san qishloqdan 4 marta haydadim. Nahotki 4 marta, nima deyapman, 4 martaga ham ketmagan bo'lsang? Aka, nima edi, hozir o'ylab olay. Ha, o'ylab tur hozir man nima edi, Messini mashinasini nima qilsam, qanday olib, san tushunmab qanday olib kirding bu yoqqa? Haligi nima edi hozir? A, bo'pti, sen o'ylab tur, hozir man qanday chiqaraman buni hozir tepaga, bunaqa bir yo'l qilib chiqarib ketmasam, bu mashinani qanday kiritganiga man hayronman. Manga qara, sani yana necha marta haydaylik, san o'zi bir beting bormi sani, g'irt bezbet ekansan. 4 marta haydadik, endi insof qil, ket qishloqdan. Nima edi? A, bu eslab tur, man ungacha mashinani chiqarib ketayin. Так, bizga belkurak kerak bo'ladi. Man bu yerda ochib turib mashinani tepaga haydab chiqib ketmasam, chiqarishni ilojisi yo'q. Lekin qanaqadir ideya o'ylab topmasam, bu mashina juda ham bu yerdan sig'maydiganga o'xshayapti, chunki yo sig'adi, sig'diraman, ko'rasizlar, uchirib chiqarib yuboraman bu yerdan hozir. Chiqarib, nima deyapman, chiqarib yuboraman demoqchi edim. Okey. Mana bu yerni ham ochamiz, lekin mana bu zinalar jonga tegib ketdi boru. Manga qarasan, manga qara. Hozir borib janob merga aytaman. San qanday chora ko'rsak, san bu qishloqdan batamon yo'q bo'lib ketsan. Hozir nima edi? Ha, eslab tur, mayli, san esla. O'zi esarmisan, nima bu? Topib olgan gapi, ana nima edi, haligi o'sha nima. Короче, bu gap bilmaydi, lug'at boyligi yo'q, lekin qiladigan ishni qilib qo'yadi, bor o'g'irliklarni to'ndiradi. Hayronman, nimaga bunaqa bu yaramas житель. Mayli, hozir buni o'zim dabdalasini chiqarib, o'zim jazolab qo'yaman. Manga qara, hozir sen shu yerda turib tur, ketib qolmagin, a? Ha, mayli, haligi, ha, bo'pti. Ha, bo'pti. Ana yangi so'z o'rgandi. Bo'pti degan so'zni o'rgandi. Так, hozir janob Messini mashinasini qanday chiqarsam, boshim chiqib qoladi. Voy, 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 qisib qoldi. Voy, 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 voy. To'xta, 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 to'xta. Mashina, to'xta. Voy, to'xta, to'xta, mashina, yaramas mashina. Voy, to'xta. Voy, san menga nimaga uryapsan mani? Tushunmadim. Qoch, qoch. Xayriyat, mashinani chiqazib olib, ana yaramas житель yana bir marta gumdon qildim qishloqdan, lekin yana qaytib paydo bo'ladiganga o'xshayapti. Bu yaramas g'irt bezbet. U qishloqda o'tiraveradi, o'tiraveradi. Ket desam ketmaydi. Bilmayman nimaga bunaqa bezbet bo'lib ketgan. Endi mana bu janob Messini mashinasini olib borib bermasam, necha yildan beri ko'chada qolib ketgan bu mashina bechora. Chunki menga ancha vaqt oldin aytgan janob Messi mashinamni olib kelib ber deb. Men bo'lsa o'tiribman, ko'ryapsizlar, boshqa ishlar qilmayman. Faqat yangi kelgan odamlarni uyi bilan band bo'laman. Orada bir zaminni uyi bilan ham band bo'ldim. Sababi u juda ham nima desam ekan, терпила крыса u janob mer shuni aytib beradi, tamomda boru. Keyin hech qanaqangi короче, bahona ham topolmay qolaman. Bahona topish uchun ham kalla ishlash kerakda. Так, mana qanday yopiladi? Ustidan bosish kerak. A, ustidan bosish kerak. Ko'ryapsizlarmi? Такой. Ikkita mashina вообще qishlog'imizda уже milliard bahoga teng qilib tashladi. Так, janob Messiga aytib qo'yay, mashinangizni olib keldim deb. Janob Messi, assalomu alaykum yana bir bor. Sen jinnimisan, bir kunda 86 ming marta salom berasanmi? Ha, endi salom berish yaxshida. Ha, va alaykum assalom unda. Xullas, mashinangizni olib keldim, ko'rdingizmi? Ha, shunga qarab o'tiribman, ko'rmayapsanmi? Ha, короче, mashinangiz yo'qolgan ekan, bitta kishi o'g'irlagan ekan, o'shani topib olib keldim. Ha, yaxshi, bo'pti, borib ishni qil. Ha, mayli. Qanaqa ish qilaman? Ha, Neymarni uyini qurasanda, jinni. Aytgancha esimdan chiqib ketibdi, qaranglar. Ha, bo'pti, hozir janob mer menga bir 36 yil oldin bir ish buyurgandi. Mana u Kamaz Toyota'ni, короче, kiritib mana burib qo'yishim kerak edi. Lekin esimdan chiqib ketgan. Mana shu ishni hozir qilib qo'ying, chunki rosa mashina haydagim kelyapti. Mashina haydash juda ham zo'rda, o'shaning uchun rosa haydagim kelyapti. Buni qanday bursam bo'ladi hozir? To'g'ri haydab kelib, asta-asta burib ketsammikan? Agar uni orqasi zinaga tegadigan bo'lsa, dabdala bo'lishi mumkin. To'g'ri buryapmanmikan? Да, qaranglar, tegmayapti, tegmayapti, tegmayapti. Yaxshi, yaxshi. Obbo, janob merni mashinasiga yaqinlashib qoldi. Qanday qilsam ekan? Так, hozir bunaqaroq, bunaqaroq. А так buni hozir shu holatda qoldirmasam bo'ldi, boshqa usulda qolmaydi bu yerda. Lekin dahshat olib keldim. Uni sar yurg'izib qo'ysam, lekin to'xtanglar, buni eshigi narigi tomonda ekan. Bu qanaqasiga kirganman, janob mer, buni ichiga, hayronman. Bunaqa qilib turib, bunaqa qilib kirganmi? Так, buni hozir buni benzini tugagan ekan. Voy, voy, ha, bo'ldi, bo'ldi, всё. Buni benzin tugagan shekilli. Buni olish kerak bu yerdan. Buni bu yerdan olmasa bo'lmaydi. Avval mana uni biroz orqaroq olib turamiz. Ozroq, ko'p emas, ozroq. Bo'ldi, shu yerda turib tursin bu tinchgina. Agar buni yana biroz haydaydigan bo'lsam, bir plakat, qanaqa plakat? Plakatni boshlayman. Hozir qalay chiqib ketsam, bu tomoni bo'shmikan? Shu tomondan chiqib ketsam, да, bo'sh ekan. Benzin olib kelish kerak. Bugun kun bo'yi mashina haydash bilan band bo'laman. Janob Neymar 1-2 yil kutadilar. Iloj yo'q. Chunki kutmasalar, mana bu ishlar turibdi-da mani oldimda. Buni janob mer menga juda avval buyurgandi. Endi birinchi avval buyurilgan ishlar qilmasdan turib, yangi ishlarga o'tgandan ko'ra avval eski ishlar qilish kerak. Tushunyapsizlarmi axir? Bu narsani tushunish uchun bilmayman nima kerak, o'zim ham hayronman. Так, mana bu mashinani biroz orqaroq olib turamiz. Ya'ni qancha orqaroq qolishni hozir ko'rib olaylik birinchi. Так, orqaroqda biroz, ko'p emas. Ha, bo'ldi, normal. Mana shu holatda tursa ham bo'ladi. Obbo, tushgan vaqt bir joyga tegib tushyapman. Mana uni ichiga bir amallab minamiz. Yursa kerak endi. Да, yurdi. Xo'p, buni qanday qilsam bo'ladi? Hozir orqasi tegadi. Agar orqaga yursam tegadiganga o'xshayapti, lekin. Ha, mayli, hozir так, qanday haydayman buni? Haydashga shuni bu voy, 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 dabdala, dabdala. Voy, vaqt oldiga ham tegib ketdi. Janob men shu mashinasini shu yerda yo'q qilmasam, bu hamma yoq oho, patarot ham atarot qilib yubordi birdaniga borib. Orqaga birdan qolib ketdi shekilli bu yerga. Oho, dabdala bo'ldi. Всё, всё, bu yerda bu umrbodga qolib ketdi. Endi man mana bu yerlarni bir sozlab chiqmasam, dabdala bo'lib ketdi borib. Ah, mayli, mayli. Endi mana shu kun bo'yi qiladigan ishim mana shu yerlarni to'g'irlash, shu yerlarni remont qilish. Qani, daraxt bor edi qo'limda. Undan bir milliardtasini taxtaga aylantirib olayinda. Chunki mana bu yerlarni taxtasini qo'yib chiqmasak, g'alati bo'lib yotibdi. Hop, mana bu yerga tosh qo'yish kerak. Tosh qani edi? Toshni olib turib qo'yaylik bu yerga. Mana bu yerga житель lar uchun poylashga такой joy bo'ldi. Qoch, bu yerda turma. Hop, taxta bor ekan mana bu yerda, bir ikkita narsalar qo'yamiz. Lekin mana bu mashina bu yerga tiqilib qolgani yomon bo'ldi. Man toporim qani, toporim ham o'zi sinay sinay deb turibdi. Sinsang sin deb yuboraman hozir. Hop, bitta narigi tomondan o'tib qazish kerak shekilli. Bu mashina bu yerga qadalib tiqilib qolgani yomon bo'ldi lekin. Buni hozir qanday olaman bu yerdan? Bitta blok qoldi mana shu yerda. Bitta blokni sindirsam, menimcha chiqib ketsa kerak. Lekin qanday sindiraman hozir? Qo'lim yetmayapti bu blokka. Hozir mana shu yerda bitta точка si bo'lishi kerak. Bitta точка, mana точка ni topdim. Ko'ryapsizlarmi? Точка ni xo'jayinisanmi deydi-yu. Точка sini topdim. Hozir orqaroqqa ozroq haydaymiz. Ko'p emas, ozroq. Hozirgida yana ko'p bo'lib ketsa agar, yana bitta joy patarot bo'ladi. Так, asta, asta, так, asta, astaroq, astaroq, juda ham astaroq. Va так, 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 yur endi, yur. Nima yurmaysan, yaramas. Voy, voy, birdan yurib ketdi. Ko'ryapsizlarmi? Ana shunisi yomonda mashina. Birinchi yurma, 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 keyin bitta yurib ketadi, tamomda. U o'sha bitta yurishi yomon. Hamma joyda расход sini chiqarib yuboradi. Bo'ldi, tushib olamiz asta. Yana endi mana bu yerni to'g'irlash kerak. Ya'ni kechirasiz, Galimjon. Qochib tursangiz man ye, nima surayib, qaysini itaryapsan, men tushunmadim. Qaysini itaryapsan? Bu yerda qanaqadir itaradigan kuch bormi bu yerda? Bilmayman. Xullas, mana bu yerda bo'ldi, itaradigan kuchni yo'qotib yubordim. Xo'p, bu yoqda tez-tez to'ldirib yubormasam, hozir mana u yaramas Galim men bilan oktagonliga tashkillashtirmoqchimi deyman. Короче, bo'ldi. Bugunga mana shu ishlarim yetadi. Mana uni sal yurg'izib qo'yaman. Tamom, boshqa ish yo'q menga. Endi borib dam olsam bo'ladi.